Saylovlarni Toshkent va Samarqandda kuzatgan Jon Heyward aholi hayotini yaxshilash yo'lida qator xalqaro loyihalarda ishlagan. Ikki oyoq va bir qo'lsiz tug'ilgan siyosatchi Kembridjda genetikani o'rgangan va bugunda Britaniya hukumatidagi konservatorlar partiyasining siyosat forumiga rahbarlik qiladi. Men undan O'zbekistondagi saylovlar haqida fikrini so'radim. Sinovlardan o'tayotgan demokratiya o'laroq hozir O'zbekiston uchun ilk kunlar deyish mumkin. Albatta, qoqilishlarga qaramay, yaxshiroq trening va jarayonlar bilan keyingi safar kichikroq o'zgarishlarni amalga oshirish mumkin. O'tgan saylovlardan xulosa chiqargan holda kelgusi saylovlarni yaxshiroq o'tkazish mumkin. Siz saylovlar qanday tashkil qilingan haqida gapiryapsiz. Lekin undagi raqobat va ishtirok haqida qanday fikrdasiz? Saylov uchastkalarida siyosiy partiyalar vakillari bilan suhbatlashib chiqargan eng muhim xulosam shu bo'ldiki, hatto partiyalarning o'zi ham boshqa partiyalardan qanday farq qilishini to'liq anglamaydi. Partiyalar menga o'zlarining boshqalardan qanday farq qilishlarini izohlab bera olmadilar. Saylovchilardan bunday izohni kutmasa ham bo'ladi. Demak, siz partiyalardan o'zaro farqingiz nimada deb so'radingiz? Turli joylarda saylovchilar va partiya vakillari bilan gaplashdim. Saylovchilardan qaysi partiyaga ovoz bergani va nega aynan u uchun ovoz berganini so'radim. Partiya vakillaridan esa o'z partiyasining boshqa partiyalardan farqini ko'rsatuvchi birgina misol keltirishini so'rashga harakat qildim. Pravardida biror kimdan qoniqarli javob oldim deb o'ylolmayman. Partiya nomini hisobga olmasangiz albatta. Bunday holatda shunday manzara tasavvurimga keldi. Uyimga mehmon bo'lib kelsangiz va men oldingizga turli rangdagi 5 dona olma qo'ysam, sariq, qizil, yashil olma. Bunda sizda olmadan boshqa hech qanday tanlov imkoniyati qolmaydi. Ehtimol kelasi safar uyimga kelganingizda ahvol yaxshilanib, oldingizga uzum, anor, nok, albatta olma qo'ya olarman. Balki ozroq yong'oq va shokolad taklif qilishga ham imkonim bo'lar. Demak, bitta narsaning 5 ta turi emas, balki boshqa narsalar ham bo'lsa. Ha, haqiqiy muxolif partiyalar va mustaqil nomzodlar ham kurashga qo'shilsa, o'ylashimcha raqobatbardosh g'oyalar maydonga chiqadi. Jon Heywardning o'zi ham 2 yil avval parlamentga saylanishga uringan, ammo yetarli ovoz yig'a olmagandi. Xo'sh, uning uchun deputat bo'lish nega muhim edi? Menimcha, Buyuk Britaniyada saylovchilar bu qonun ishlab chiquvchilar deb o'ylovchi odamlar talaygina. Biroq Britaniyada ham, ishonchim komil, O'zbekistonda ham deputatning asosiy vazifasi avvalo hukumatga emas, balki saylovchilarga xizmat qilishdir. Mening deputat bo'lish istagim umuman olganda siyosatga kirishimga sabab bo'lgan asosiy narsa bu odamlarning muammolarini yechishga ko'maklashish. Butun xalq, ayniqsa imkoniyati cheklangan odamlarning yanada farovonroq yashashini ta'minlash hissi edi. Living conditions of all people, particularly the most disadvantaged in society, improved. So your inspiration. Demak, sizni xalqqa g'amxo'rlik qilish hissi ilhomlantirgan. Dunyodagi eng chiroyli parlamentlardan birida o'tirish istagi emas. Exactly. I mean, MPs spend mutlaqo haqsiz. Aytmoqchimanki, deputatlar vaqtining katta qismini saylovchilarning muammosi ustida ishlash bilan o'tkazadi. Eng yaxshi deputatlar esa o'zlarining saylovoldi kampaniyalari davomida mahalliy xalq bilan birga yurib, ularni qiynayotgan masalalar, odamlarning ehtiyojlarini o'rganadi va jamiyatning farovon yashashi choralarini izlaydi.
Hayotda aksar odamlar o'ta boy bo'lishga intilmaydi. Ular shunchaki oilasi xavfsizligini ta'minlash, mahallasida maktablarning yaxshi bo'lishi, sog'liq bilan muammolar chiqqanda bazaviy tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyati va hokazolarni xohlaydi xolos. Yana bir britaniyalik kuzatuvchi Tobias Volmerga ko'ra, O'zbekistonda o'tgan saylovlar unda yaxshi taassurot qoldirdi. Ammo partiyalar va oddiy saylovchilar o'rtasidagi rishta unga zaif ko'ringan. Aksar nomzodlar o'z dasturidan yaxshi boxabar bo'lsa ham, dasturlarning o'zi odamlar ularni bilishi va dasturiga qarab partiyalarni bir-biridan farq qila olishi uchun zaruriy darajada xalqqa yaqin emas. Partiyalar bir-biridan farq qilmasa, siz ulardan qay biriga ovoz bermang, tanlovingiz hech qanday ta'sir kuchiga ega bo'lmaydi. O'tgan saylovni yirik siyosiy jarayon deb atab bo'lmaydi. Ammo biz vaqt o'tib o'zgarishlar bo'lishidan umid qilamiz. Chunki bu uzoq tanaffusdan so'ng O'zbekistonda kuzatilgan erkin saylovga yaqin ilk jarayondir. Saylovchi xalq bilan o'sha yaqin munosabatlarni rivojlantirish bo'yicha partiyalarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Uzbekistan has been opening up and we see that for example the president interacts with people O'zbekiston ochilib bormoqda. Ko'rib turibmiz, prezident virtual qabulxonalar orqali kundalik ravishda odamlar bilan muloqot qilmoqda. Odamlar o'z dardini aytmoqda. Grievances and the president can react to that. And I think if political parties start doing that as well, that they interact with their electorate. Siyosiy partiyalar ham shu ishga qo'l ursa, ya'ni o'z saylovchilari bilan mahalliy darajada aloqaga kirishsa, deputat o'zi saylangan joyga borib, odamlarning muammolarini aniqlasa va deputat o'zi tatbiq etayotgan ishlar uchun mas'ul bo'lsa, o'ylaymanki, bu ishonchning shakllanishiga yordam beradi. The things he implements and tries to carry out that will be very helpful.